bizi dinimiz ilim dini, ma'rifat dini, xayr baraka dini qilib Alloh taolo tomonidan yuborilgan. Ushbu din insonlarni ikki dunyo baxti saodati kafolatini zimmasiga yuklatilgan dindir. Ana o'sha dindan olingan ma'rifat orqali siz bilan biz bu dunyomiz, oxiratimizni go'zal bo'lishi uchun bir yo'l topamiz. Alloh taolo siz bilan bizni yaratgan zot, bizdan boshqa dunyodagi butun mavjudotlarni yaratgan zot bizi holimiz qanday ekanini yaxshi biladi. Shuning uchun bizlarni aqlimizni peshlab turish uchun, aqllarimiz nafsni ko'yiga tushib yo'l qo'yadigan xatolarni to'g'rilab turish uchun, nuqsonlarini to'ldirib turish uchun, adashib ketib qolmasligimiz uchun, o'zimizni jaholat botqog'iga botirib qo'ymasligimiz uchun Alloh taolo bizga o'zini ta'limotlarini din deb to'plab yuborib qo'ygan. Ana shu din to'la to'kis dindir. Insonni bu dunyo oxiratini to'liq saodat bilan ta'minlovchi dindir. Mana shu dinning ta'limotlarini asta-sekin o'rganib, hayotga tatbiq qilgan insonlarga ikki dunyo saodatini kafolati berilgandir.